71 savolga e'tibor beramiz. 16 ta birlamchi, 6 ta to'rtlamchi uglerod atini saqlagan sikloalkan molekulasida nechta uchlamchi uglerod bo'ladi deyapti. To'rtlamchilarimiz 6 ta ekan. Uni qilsak 1 2 3 4 5 mana 6. Xo'p, 16 ta birlamchi bo'lishi kerak ekan. Birlamchilarimiz hozir 12 ta, 13 ta bo'lib qoldi. Yana nechta yetmayapti? 63 ta yetmayapti. 3 ta yetmayotgan bo'lsa, nechta uchlamchi bo'ladi? Tamom. 1 2 3 ta yetmayotgan. Sikloalkan bo'lgani uchun bularni bog' bilan bog'laymiz. Mana bunisi menimcha shart emas. Sikl halqasi bo'ladi. Hoppa. Xo'p. Yana bitta qo'shamiz ekan. 12, 13, 14, 15, 16. Endi halqa chizib qo'ysak yetarli. Nechta uchlamchi bo'ladi deyapti. Uchlamchi. 4 ta uchlamchi bo'lar ekan. Javobimiz A varianti.